assalomu alaykum deymiz, qadrli yurtdoshlar. Tinglayotganingiz FM 101 O'zbekim taronasi radiosi va bugun dushanba va yana alimvalar tok shousi efirda. Albatta, har kuni ertalab uyqudan ko'z ochib, ajoyib bir sovg'alarni kutamiz. Hayot bizga ko'pgina mukofotlarni taqdim etaveradi. Bugun ham qanchadan qancha sovg'alarni qabul ettingiz va studiyamizga ham mana shunday sovg'alari bilan tashrif buyuradigan aziz insonlar tashrif buyurishadi. To'g'rimi? Bugun ham biz uchun juda ham qadrli. Anchadan beri ko'pchilik qachon shu insonni, shu ijodkorni, haqiqiy san'atkorni taklif etasizlar degan iltimoslar juda ham ko'p edi va mana nihoyat bugun bizni qarshimizdalar. Albatta, biz hozir efirdan oldin, ya'ni boshlashimizdan oldin biz uchun juda ham bir qadrli bo'lgan, deyarli 7 yoshdan 70 yoshgacha eshitadigan insonlar, yaxshi ko'rib eshitadigan qo'shiqni bir eshitdik va mana shu qo'shiqni muallifi, ajoyib ijodkor, afsonaviy Davron aka g'oyibov bugun studiyamiz mehmonlari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rib turganmiz. Davron aka, bilasizmi, o'sha biz bolaligimizda sizni tanigan bo'lsak, hali ham o'sha nima desak, sochlar o'sha modniy, kiyimlar, ko'rinishingiz hali ham bir shu beg'uborlik bor sizda. Shu eski chingiz. Zamonaviy. O'sha bilasizmi, o'sha davr bilan bugungi Davron g'oyibovni ko'rsak, xuddi o'shalaycha qolgansiz. Fikrlashingiz ham, ko'rinishingiz ham, bugungi dunyoga, ya'ni zamonga qarashingiz ham. Endi o'sha boshidan boshlangan image, rock and roll image-da, o'sha image qolib ketgan, shu image bilan yuramiz. Hozir ham yoshlar ko'rib qolsa, sizga как будто deydi, anaqa 90-chi yillardan kelib qolgansiz deydi. Mashina vremeni. Shu imijni o'zgartirish yo'q, a? Imij o'sha. Bilmadim, imij. Oynaga sochim oldirib ko'rdim, oynada o'zimni tanimayman. Lekin balkim hayotga qarash yildan yilga o'zgarsa ajabmas, to'g'rimi? Shunaqa holatlar ham bo'ladi, chunki o'samiz-da har yili. Qari bilganni pari bilmaydi deydi, sekin-sekin odam dunyo qarashi endi chuqurlashadi. Masalan, shu stakanga qarasak, bu dunyo qarash hozir shuni nimadan yasalgani, qayerdan, o'shani bilasiz o'zi ichidagi narsa. Oldin shunchaki qarasam, bugungi kunda o'sha tegi bilan, o'zagi bilan qaraydigan bo'lganman deyman. O'zagi bilan qaraydigan bo'lganman. O'sha 80-90-chi yillarda original guruhini, menimcha, tanimagan, bilmagan odam bo'lmaganda, o'sha yosh u qari sizlarni sevib tinglagan. Diskotekalarda birinchi raqamli bo'lishgan. Mana qarang, hozirgi kun bilan o'sha davrni eslab turasizmi? Endi u davrda, hozir diskoteka desa boshqa muzikani tushunishadi. U davrlarda diskoteka deyilardi, tansplashatkalar bo'lardi masalan. Ular o'sha tansplashatkalarda nima deydi, jonli muzika bo'lardi. Jonli muzika, ular rok o'ynardi, masalan, Deep Purple'ni, Nazareth'ni o'ynashardi. U paytda aytaman, u bunaqa hozirgida diskotekada anaqa DJ'lar qo'ymaydi. DJ'ni muzikasi yo'q edi u paytda. Faqat hammasini o'zinglar bajarardi. U o'zim endi man emas, bitta tansplashatkada ancha gruppalar ishlardi. Masalan, endi bizda nima desam ekan, bizda endi rok, ular Deep Purple'larni, bizlar ham Deep Purple o'ynaganmiz. Ular Deep Purple'larni o'ynab tansplashi. A biza keyin men o'ylardimki, shu o'zbek tilida, aylo rus tilida nahotki shu rokni o'ynab bo'lmaydi. Shuni boshlab o'ynaganmiz. O'sha rokni, ya'ni O'zbekistonga olib kirgan birinchi raqamli inson siz bo'lasiz o'zi aslida. Olib kirgan emas, bundan olib qaraganda olib chiqib ketgan. Olib chiqib ketdingizmi? Lekin o'sha davrda shu rokni tushunadiganlar juda ham kam bo'lgan. Yo'q, u davrlarda odamlarning ichida, masalan, odamlarning ichida o'sha paytda boshqa musiqa yo'q edi, masalan. Sovet televideniyasidan beradigan muzikalarda kim, Lev Leshenko, Magomayev, Tolkunova, Samotsveti, Verasi degan gruppalarni ko'p qo'yishardi. Ularni ashulasi bilan tarbiyalanardi xalq. Lekin xalqni ichida har bir zamonaga qarab har kim intilardi. Beatles, uni disklarni topish va vinilli plastinkalarni topish qiyin bo'lardi. Yo'q, topishda qiyin ham qimmat edi. Masalan, 100 so'm turardi bu disk. Endi bu payda katta pul edi. Odamni oyligi, masalan, bunday olib qaraganda. U o'shalarni, masalan, topib, insonlar kolleksiyalar qilishardi-da, keyin kasetaga yozib sotishardi. O'sha xalqni ichida, mashinaning ichida o'ynardi u muzika. Televizordan ko'rsatmasdi. Biz televizordan
zarubezhniy estrada deb berardi yangi yil kuni ertalab soat 4 da. Shunga hech kim uxlamasdan kutardi, hech narsa ichmasdan uxlab qolmaslik uchun shuni kutib soat 4 da ko'rardik. Qani qanaqa bularni rangi qanaqa ekan bu insonlar. Unda ham ja bunaqa bir gruppalarni ko'rsatishmasdi, no bizaga endi shu ham yangilik edi ularni ko'rsatadigan muzikantlar. Bu yo'nalishni tanlashga qo'rqmadingizmi o'sha davrda? Qanday qabul bo'larkin, qanday qabul qilishar ekan? Yo'q, endi yoshlik payti odam hech narsadan qo'rqmas ekan. Necha yoshlaringiz taxminan o'sha paytlarda? Men o'sha paytda yallaga kelgan paytim 17 yosh edim. Men o'shadan chiqib endi rok guruhga kelganimda o'sha 19 yosh edim. To'g'ri, hali hech narsadan qo'rqmaydigan, tog'larni talqon qilaman deydigan payt edi-da. Qaytmasdan o'ynamaysan desa ham o'ynab she'rlar yozardik, o'zim yozardim. Bizga aytar, sen yozishga haqqing yo'q. Sen sayyuz pisatilni chilen emassan. Ha, u paytda hatto she'r ham hamma ham yozishi mumkin emas edi. Musiqa ham sayyuz kompozitsiyada bo'lishi kerak edi. Sizni har tomonlama ijodkor ekanligingizni ko'rgan Faruz Zokirov juda ham bir katta umid bog'lagan ekanlar o'sha paytda. Aynan sizda katta bir narsa bor. Boshqalar ko'rmasligi mumkin, siz hatto o'sha musiqani joyida hammasini yaratib tashlashingiz mumkin ekan. Yangi qo'shiqlar, yangi musiqalar yaratib berishingiz mumkin ekan. Shuni birinchilardan ko'rgan Faruz Zokirov bo'lgan ekan. Buni masalan nima deydi? Har bir ma'lumki san'atkorda talant san'atkorlar juda ko'p. Juda ham ko'p talant san'atkorlar. Pugachovlar ham ko'p, masalan, boshqa ham ko'p. Lekin o'sha vaqtida bir joyda odam nima deydi, omad kerak ekanda. Agar Faruq Karimovich o'shanda qarshiga kelib konkursga kelmaganda, meni ko'rmaganda, men u yoqqa bormaganman. O'shaning uchun men taqdir taqozosi bilan o'sha professional guruhga kirib, artistlarni qanaqa bo'lishini ko'rib, o'zbek konsertda men og'zim ochilib qolgan Tamara xonimni ko'rib, men aytdim o'sha paytda Shukur Burxonovni masalanda, u Mavlimaga katta san'atga kirgansiz deb o'sha davrda. Katta san'atga. Kichkina bo'lsa, yosh bola, o'zini mendan so'rasangiz, necha yoshsan desa 21 derdi. Menga sal jiddiyroq qarashsin degansiz-da. Lekin yana bitta ma'lumotni eshitdikki, o'sha davrda shu iste'dodingiz zo'rligi sabab siz hattoki hech kim bilmagan ekan ham siz notani hattoki tanimasligingizni. Ha, bu yallada bo'lgan, keyin o'rganib oldim. Qarasam o'rganmasam bo'lmasa. Bu to'g'risida xabar bo'lmaganda, masalan, o'ylagan bu yaxshi o'ynaydi, notani biladi, hamma, lekin men bilardim. Masalan, la, do, re, mi, fa, sol, la, si, hammani qayerda qaysi nota joylashganini bilaman, lekin yozilgan daftar notni listda yozilganini o'qishni bilmasdim-da. Yana hamma narsani bilardim, notalarni. O'shanda keyin bir martada shunday bir qiziq voqea bo'lgan, bizada yallada Abbos Aliyev instruktor edi-da, masalan, o'sha notalarni yozib kelardi, ashulalarni, notalarni. Endi men har kuni repetitsiyaga kelaman, o'ynaymiz. Men kichkina magnitofon olib yurardim, diktofon o'sha paytda. Diktofon yozib yoqib qo'yamanda, eshitib oldingiz? Eshit, hammasini eshitib, uyda hammasini snimat qilib kelaverardim. Nima deydi? Mendelson Edik degan klavishnik bo'lardi. O'shani chap qo'liga qarardim. Men bas gitarada o'ynardim. Aha, chap qo'liga qarayman, la, tagre, ta-ta-ta-ta-ta. Raz shuni birdan o'ynab ketaman. Quloq zo'rligidan. Ha, endi shunaqa bo'lsa kerak, ham nima deydi, atletsizni kattaligidan, masalan. Keyin bir kuni ana Bonyerni o'sha payti chiqqan payti ana ashulasi bo'ladi, gov Rasputinni, shunaqa ashulasi bo'ladi. Shuni o'rdan tan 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 dan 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 degan joyi bordi. Endi bizada kakiyalla bo'lganda keyin Shahboz aka, Alloh rahmat qilsin, rubobda o'sha joyini. Abbos notalarni yozib kelgan. Nota uyda qolib ketdi. Keyin Abbosga, notani olib kelmasang repetitsiyaga kirmaysan. Men aytdim, xo'p, ketdim, olib keldim, notani chappa qilib qo'ydim. Abbos qaradi, bunga qaradi, Vitalikka qaradi, bunga qaradi, menga qaradi.
iya dedi, sen notan nimaga chappa qilib o'ynayapsan dedi. Lekin chalyapsan. Ha, menga farqi yo'q dedim. Bu tarafdan ham, bu tarafdan ham. Mashina professional bo'ldi dedi. Men hech tushunmayman bu narsanga desam, iya dedi, sen nota o'qimaysan. Yalnız kirlishib, keyin nimaga borib, repetitorga borib o'rganib oldim. Va bu hayot majbur qilar ekan, bilishim kerak ekan dedi. Yo'q, endi u paytda professional hozir gruppalar notani bilmaydi baribir. U paytda masalan osonroq edida, notaga yozib keladi gitarani partiyasini, basni masalan, bu gitaraniki, bu klavishniki, barabanniki. Har kim shu notaga qarab 15 minut razmashnaydi, o'shani o'rganib oladida и shuni chalib ketaveradi. Mana hozir siz ijodni aytyapsiz-da, ko'pchilik tinglovchilar Davron Qoyipov umuman hozir ijod qilmayaptilar degan fikrda. Shunga biz oydinlik kiritishimiz kerak. Ijod qilayotganingizni barchasini eshitaylik deyapmiz-da. Chunki siz hech ham to'xtamagansiz, to'g'rimi? Aynan shu. Yo'q, yo'q. Masalan, ijodkor to'xtalmaydi hech qachon ijod. Bu kasallik bo'ladi. Bu bir narsa kirgandan keyin bundan chiqib ketish qiyin. Ijod qilish bu juda bir nima desam ekan, bu уже hayot. Turmush tarzi, xuddi ovqat yeydiganingizdek, xuddi nafas oladigandek havo, havo bilan. Demak, hozir qo'shiqlaringizni internet ijtimoiy tarmoqlardan olish mumkin, o'sha yerda ko'rish mumkin. Internetda bor, YouTube'da bor, internetda masalan, MP3lar hammasi bor. Davron aka, mana bugungi kunga qadar shu to'xta shoshmagin deb nomlangan taronalaringiz, masalan, juda ham ko'plab taronangizni hali hamon yoshlar ham so'rashadi bizdan, qo'yib bering. Davron aka aytgan, lekin sizdan keyin ko'pchilik san'atkorlar aytishdi, ya'ni shogirdlaringiz Tohir Sodiqovdan eshitdik, to'g'rimi masalan? Kerak emas. Kerak emas shahlo ko'zlaringni. Lekin siz ijroingizdagini yana ham ko'proq so'rashyapti. Bugungi kundagi yoshlar sizni o'sha davrda uncha tanimagan ular, ya'ni umuman tug'ilmagan u davrda bu bolalar, misol demoqchiman-da. Qarang, shu darajada bugungi kunga qadar bu taronalar, qo'shiqlar yashayapti va yana yashaydi ham. Bu narsa aytaman. Davr tanlamas ekanda yoshlar. O'sha payt sabab bo'lgani, biz rok o'ynagan payti 82-yil katta rok programma qilganmiz, Ilya Reznik so'zlarini yozgan. Men muzikasini yozib, katta rok programma qilib, televizorga daji yozdik ham televizorga. Ubay aka bir qanib bo'lardilar. Alloh rahmat qilgin. Ubay aka novatorni odam edilarda. Bu nima bu degan ashulani shu kishi olib chiqib keldilarda, chiqmaydigan ashularni. Lekin rokni chiqaza olmadilar. Rokni chiqaza olmadilar, keyin u bo'ldi, bu bo'ldi, zapretga tushib qoldi. Keyin menga aytishdi, u paytda zapret demasdi, u paytda programmani qayta ishlashga jo'natib yuborishardi. Bir oy, uch oy, masalan, to'rt oyga qayta ishlab kerak. 83-yil keyin men aytdim, qayta ishlash. Aytdim, biroz bu rok eshitmas ekan, baribir ijod qilish kerak. To'xta shoshmagin, kerak emas shahlo ko'zlaring, o'ylab seni shunga o'xshagan bir 8-dan 9-ta shularni yozdim 83-yil. Lekin bu ham rokku o'zi aslida, to'g'rimi? Endi mundoq yoki sal yumshatilgan variant deyladim, nima deydi? Da, bu shu televizorga tushadigan variant. Ha, sal yengilroq. O'sha ham u davrning yangiligi bo'lganda, to'g'rimi? Lekin o'sha to'xta shoshmaginni yozib televizorga olib keldim. Luba Yuxnova degan redaktor bo'lardi. O'sha eshitib ko'rdi, ну Davron, опять ты запад deyapti-da. Aytdim, mani instrumentlarim zapadni bo'lsa qanday, boshqa zvuk chiqmaydi bundan dedi. Ana bu boshqachasini tayyorlayman dedi. Yo'q, boshqa chiqmaydi. Ovozni shu bo'lib chiqadi baribir. Keyin qarang, aytishlaricha o'sha original jamoasi bo'lganda, o'sha paytda o'sha guruhda yaratilgan qo'shiqlarni hammasi yo'q qilingan deb aytishadi. Shu haqiqatmi? Na, shu 84-yil juda katta biz zapretga tushganda, ashulalarni, mana bu televizorda yozilganlarni hammasini o'chirib yo'qotib yuborishgan. Sizda ham qolmagan hech narsa. U odamlarda qolgani eski kachistvasi yaxshi emaslari yetib kelgan. Sifat pastroqlari. Bilasizmi, o'sha davrda ijod qilganingiz, siz hozirgi zamonni o'ylagan ekansiz, mana bugungi kunda o'sha qo'shiqlaringiz juda vaqtli oldinroq ketgan ekanlar, ilgarilab. O'sha aytaman, demak, siz o'sha davrda qarishni istamaganligingiz uchun mana bugungi kunda, bu kunda ham bu yoshlar eshityapti sizni. O'sha davrda shuni o'ylagan ekansiz. Mevasini endi yeyapmiz. Ko'ryapsiz hozir. Davron aka, bilamiz, eshitganmiz endi. Shuning uchun o'zingizdan ham mana to'g'ridan-to'g'ri efirda so'rayapmiz. O'sha davrda aynan mana shu san'atingizni chiqarish uchun
sizda juda ham katta to'siqlar bo'lgan. Avvalambor oilangiz tomonidan sizni qo'shiqchi, san'atkor bo'lishingizni umuman istashmagan ekan, to'g'rimi? Hattoki juda ham katta to'siqlar tushgan ekan oldingizga. Isbotlab berishlarga to'g'ri kelgan necha yillar davomida men ijodim bor, iste'dodim bor deb. Yo'q, u narsa zapret uyda tushib qoldim, chunki men KGB maktabiga o'qishga jo'natishmoqchi edim. A u paytda konkurs bo'lib qoldi, yallaga chaqirib qoldi. Masalan, yosh bola uchun KGB maktab, yalla qaysi birisini borishni tanlash kerak. Birdaniga yalla tanlandi-da, masalan. Onamga aytdim, o'qishga kirdim, KGBga emas. Institutga keldimda, muzikalni fakultet degan joy bo'lardi, o'shanga kirib oldim. O'zim kirdim. Hech kimga aytmasdan kirdimda o'qish. Endi aytmasdan adam shu o'qimayapti hech qayerda deb, keyin yallaga ketib qoldim. Onam meni nima qilib yurdilar, hech kim bildirmasdan yurdilar. Bir oy o'sha yerda ishlagandan keyin kelib, udastvereniyani ko'rsatdim. Hatto dedim, men hayron bo'ldi, sani kim oldi yallaga dedim. Aytdim, mana shunaqa, mana ishlam. Xo'jayiniga telefon qildilar, Amir Ranchga telefon qildilarda. Rostmi dedi? Ha, voy dedi, ha, rost o'ynayapti dedi, yaxshi o'ynayapti, o'shancha ishga olganmiz deb. Shu bilan keyin aytdiki, indamadilarki, mayli o'ynaversin dedilar. Keyin anu gruppa originalni chiqazib, chiqazganimdan keyin yana bir yil gaplashmay yurdim. Nega? Sen dedi, yallani ham eplolmading, ishlarda ishlamaysan. Sen yashinda yaxshi joydan ketding, sen odam bo'lmaysan deb. Shu bilan keyin originalni televizorga chiqargandan keyin, Moskvadan chiqargandan keyin ishondim. Keyin ishondim. San'at egasi nimagadir. Keyin nimadir dedilar, men o'shanda noto'g'ri gapirgan ekanman. Yo'q. Nima dedilar, o'sha paytda Песня 81 Песня 81 dedi. Men главный redaktordan so'rab oldimda minutigacha. Nechida chiqishigacha? Uyda yoqib qo'yinglar dedingizmi? Dadam televizor ko'rmasdi, faqat akvarium bo'lib turardi. Shu axborot yo vreme bo'lsa ko'radilar, boshqa joyi ko'rmas. Faqat bu ishlab turadi. Endi men kira olmayman, men bilan gaplashilmayapti. Chunki opamni jo'natib oldim, aytdim, shu payt kirasizda dedim. Просто громкость звукini ochasiz bo'ldi dedi. Shu telefonda gaplashib, gazetaga qarab o'tirdilar, men parda orqasidan qarab turdim. Opam shunday baland qildi televizorni, muzika Davrona Gaipova gruppa original dedi, birdan biza chiqib ketdik, hayron bo'lib qoldim. Moskvada ko'rsatgandi. Qarab o'tirdilarda ashulani, keyin tugagandan keyin boshqa ansambllar chiqib ketgandan keyin opamga aytdilar, qani anu Chaykovskiyni chaqir. Juda hozir mana gapirib beryaptilar, juda oilada qattiqqo'l bo'lgan ekanlar dedingiz-a, mana shu qattiqqo'llikda o'sgan ekansiz deb. Hatto yonlariga kirishga shu jur'at eta olmagan bo'lsangiz. Endi unaqa, endi paytlar boshqacha, bizda даже не то, men okammanda sigaret chaka olmasdik, masalan. Hurmat albatta. Dadangiz katta lavozimda ishlaganlar, salobatlari bo'lgan. Ortiqcha gapira olmagansiz. Yo'q, unaqasi bo'lmagan. Keyin xullas Chaykovskiy kirdi yonlarga. Chaykovskiy yarashdi. Nimaga qo'rqmasdan kirdingizmi qilib? Ha, kirdim. Nimaga dedi, bir ashula aytding dedi. 10 ta ichki. Shu yerdan nimadir topildi. Aytdim, tam limit bor, ograничение. Yana bitta aytamiz dedim, vremyadan keyin chiqadi dedim. Keyin shunaqa qilib yarashuv bo'lib ketgan ekan, shundan keyin munosabatingiz yaxshilashib ketgan. Keyin telefon qildilarda, buni dedi, ashulalarni tanib yozinglar, bu qaranglar, bizani Qashqadaryom dedi, obro'yini ko'taryapti. Obkom uchinchi sekretariga telefon qildilarda, sen qanaqansan bilan bilasan Qashqadaryoda dedi, bu ishga ham bilmas ekan bechora. U bu dedi, bir narsa degan tarona degan ansambl bo'lardi. Tarona dedi, u dedi, bu dedi ki, original desa. Kim oladi dedi? Sen dedi, televizor ko'rmaysan, bemaza dedi. Originaldi, keyin esda eski filarmoniya kelsam turibdi hali kishi. Men bilan salomlashdi, men taniydi. Men bilan salomlashdi, ichkariga kirib ketdi.
Keyin 5 minutdan keyin chiqib ketdi. Hatto sizligingizni ham bilmagan. Ha, aytmagansiz hech kimga. O'zingiz o'z kuchingiz bilan, ha, o'sha paytda. Televizorga qanaqa chiqdi bu, qayerdan chiqdi hech kim bilmaydi. Keyin 5 minutdan keyin chiqib keldi. Isammiz ham bu deb. Nima qilamiz? Aytdim, mazdi bir iltimosim bor, faqat xalaqit bermasanglar bo'ldi, bu yog'ini o'zimiz qilamiz. Davron aka, hayotda juda ko'p muammolarga, to'siqlarga duch kelgansiz-da. Aytishlaricha, har bir muammo berilganda yoniga yechimi ham beriladi. Sizni holatingizda, sizni hayotingizda xuddi shunday yechimlari ham birga kelganmi muammolar bilan birga? Endi aytadiki, masalan, har bir muammo bir umr qolib ketmaydi-ku. Qachondir tugaydi bu. Masalan, yaxshi kun ham bir kun tugashi mumkin, yomon kun ham bir kun tugaydi. Masalan, bu narsani aytib qo'ydim. O'rislar aytadi, palasa deydi. Chorniy palasa, belay palasa deyishadi. Bu hayot shunaqa, o'zi o'zgarib turadi. Masalan, har xil bo'ladi. Kimdir kasal bo'ladi, kimdir bu bo'ladi, kimdir har xil situatsiyaga tushib qolishi mumkin. O'shaning uchun o'ylaymanki, har bir muammoning yechimi bor. Bor, yonida keladi baribir. O'sha paytda tushunmasangiz ham keyinchalik tushunasiz. Buni tushunaman. Buni Allohning o'zi to'g'irlab qo'yadi. Masalan, to'g'irlayman desa, agar shuni to'g'irlab qo'yadi, shu bilan kirib ketaveradi. Hamma ish muammo. Lekin muammodan qo'rqib, ili shu muammodan tushkunlikka tushib, masalan, shu muammo ekan deb yig'lab o'tirish kerak emas. Ishlayverish kerak. O'zingni yo'lingda nima deydi, shu obro'ni to'kmasdan yursang bo'ldi. Shu bilan hammasi yaxshi. Bugungi kundagi Davron G'oyipov bilan o'sha 17 yashar, ya'ni san'atga kirib kelgan Davron G'oyipovni orasida qanday farq bor, Davron aka? Orasida endi u yosh Davron G'oyipovda olov bor edi. Hozir olov bor, endi bunaqa issiqlik yo'qda. Hozir nima deydi, ijoddaman. Ijodda qilasan, ijod mana ijodga butunlay kirib keta olmaysanda. Boshqa problemalar bor, boshqa ishlar yugurasan. Oila, nevaralar, bunga qaraysan, unisi. Shu bilan vaqt o'tib ketaveradi. Oldingida u davrda hech qanaqa problema yo'q edi, faqat ijodni ichida edi. Aniki o'sha davrda bilamizki, o'sha davrda ham hattoki yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashga juda ham katta kuch bog'lagan ekansiz-da. Albatta, chunki men hamisha ishonardimki, bu narsa bir joyda to'xtab qolmasligi kerak. Buni yoshda davom ettirib ketish kerak. Masalan, o'sha paytda ham bandan endi o'sha paytda bilinardi, yoshi masalan, men 61 bo'lsam, Aziza 66 yoshi bilinar, masalan, ey Ruslan masalan. Yoshi bilinar, o'shanda Azizani qarasam zo'r ashurlaydi, deyapti Muhammedova degan Moskvadagi. Hozir shu gapga sen shu savolim bor, aynan Aziza Muhammedova haqida yana bitta. И Azizani o'sha rok stiliga o'rgatmoqchi edi, mashhurlar aytishga. U ham yaxshi ashurlar aytib, keyin bitta duetlar ham qilganmiz u bilan o'sha paytda. Keyin Ruslan ham masalan, u ham shu yosh o'sha paytda yosh bolada endi. Men 19 yosh bo'lsam, ular yosh bola bo'ladi. Yosh yosh kichkina bo'lsam masalan. Mana shunday qilib, men o'ylardim, shu insonlar chiqishi kerak, shu insonlarda bo'laman. Undan tashqari yana gitaristlar bor, boshqa ular yosh bolalar edi. Shularni o'rgattirardim. Original 2 degan ansambl qilamiz, slovenistlar desa, bu biz o'ynaymiz degan. Original 2 deb shular hozir juda kuchli muzikantlar bo'lib ketishgan. Moskvada endi Germaniyada. Sizni tahsilingiz olgan, hozir dunyo taniydigan bir san'atkor. Lekin o'sha davrda siz bilan ishlab yurgan paytda yaqinda Aziza Muhammedovani bir intervyusida shunday degan ekanlar, ishqiy munosabatlar ham bo'lgan ekan, sizni qattiq sevgan ekanlar bir-biringizni, shu rostmi? Yo'q, endi Aziza sevib qolgan, menda bu paytda sevishga vaqt yo'q. Agar sevib qolsam ish qolib ketardi, o'shaning uchun sevishga ruxsat yo'q deganmiz. Lekin ijodkor sevish kerak deyishadi-yu. Ne, ijodkor sevib endi miyasini yo'qotib qo'ysa bo'lmaydi-da masalan. Ish u paytda rok o'ynaymiz, boshqa qilamiz, bu sevgidan boshqa problema ko'p. Ishlar ko'p. Ha, uni zapret qilishadi, bu qilishadi, uni ishlash kerak. Har kun repetitsiya, kuniga 18 soatlab repetitsiya qilganmiz. Kuch shu darajada bo'lgan ekan-da o'sha paytda. Rostdan ham olov bo'lgan deb aytasiz. Hozir 18 yil, o'sha 18 soat tinmay
ijod qila olasizmi? Yo'q, men-ku hozir bir 10 soat ijod qilishim mumkin, lekin kuniga 2 soat qilaman. Har kuni siz ijod. Bu xuddi dori deydi, dori qabul qilasiz-ku, quvvat beruvchi zaryad. Keyin bilasizmi, erkaklarni, o'g'il bolalarni shunaqa tarbiya qilishadiki, erkak kishi yig'lamaydi, yig'lamaydi, o'g'il bola yig'lamaydi. Mana shunday tarbiya qilishadi. Lekin ayolmizmi, erkakmizmi, hayotda shunday vaziyatlar bo'ladi, ko'z yoshi shashqator bo'lib oqib kelaveradi. Sizda shunday holatlar, shunday vaziyatlar bo'lganmi? Nima desam ekan, masalan shu to'g'ri aytdingiz, ayol kishi bez kompleks. Masalan, ayol kishi yig'lasa ham hech kimga nima ko'rinmaydi, masalan, ayol kishi yig'lasa. Yig'laydi-da. Normal. Avarat borib ovutib, boshqa qilib alda olib ketsa bo'ladi. O'sha endi hazillashaman, o'sha inson yig'lashi mumkin, yaqini bo'lsa, masalan, yo'qotib qo'ysa, boshqa bo'lsa. Men bir marta yig'laganman 2000-yilda umraga bordim. Shuni so'ramoqchi edim. Umraga bordim. Umrada men hayron bo'ldim. Men endi realistmanda. Realist bo'lganim uchun shu hali darvozadan kira olmay turdimda, men aytdim, men bu yerga qayerdan kelganman? Men ko'chada. Ko'chada nima ish qilgansiz? Men aytdim, qilgan ishim shu ko'cha yurish, musiqa, boshqa bir nima deydi, bir namoz o'qimagansan, boshqa qilmagansan. Men aytdim, hozir men shu yerdan kirsam bitta chaqmoq chaqsa kerak dedim. Men kirgizmasa kerak deb tursam, yonimdagi hoji aytdiki, iya dedi, sizdan batarlar ham to'g'ri kirib ketyapti dedi, bemalol. O'shanda kirdim, qarasam hamma shu yoniga kelib Ka'batullohni yig'layapti. Men aytdim, nimaga yig'lar ekan? Shunda aylanib kelamiz, hali odamlar kelolmaydigan joyga man kelib qolaman. Odam ko'p-ku, urush qilib o'tolmaydi. Yaqinroq kelib borishga harakat qilaman. Urush qilib o'tolmaydi, men o'zimdan o'zim kelib qolaman. Qarang, omad, qarang, sizni Xudo ham yo'naltirgan ekan o'sha. Yana kelib qolaman, yana kelib qolaman, shu bilan yoniga kelmadim-u chiqib ketdim. Nima uchun? Endi birinchi kunda bormadim-da chiqib ketdim, shu bilan yana aylanib bir o'sha yerda konsert sifatida buxgalter bola bordi, aytdiki, yana bir borib kelamiz dedi. Yana bordi. Yana bo'lsa yana shaxo. Ammo uchta bu yo'q. Akasi o'sha bilmadim bir qaytib bir siri bormi, bironta bir odamni bir nima deydi, bir men Железный Феликс deymanda o'zim. Железобетонный. O'sha Железобетон o'sha temir ham erib ketar ekanda o'sha yerda. Bu boshqa buni keyin o'sha bilan so'z bilan tushuntirib beraman. O'sha holat boshqa. O'sha o'shanda holat hamma joyda bo'lganda boshqacha holat deydi. Odam ko'rinmas deyapsan. Qo'l tekizdirdingiz. Ha, o'sha qo'l tekizganda o'tar. Bir energiya bormi? Sehr. Samoni jeni bo'lishi mumkin emas. Men realistman. U o'zidan men shu keldi. Men aytdim, "Sen xato qilib yurgan ekansan." Bu yo'lni ham o'zini nimasi bor ekan, men aytdim. Bu dinni o'zi kuchi kuchli ekan. Men o'zimga saboq oldim. O'sha, demak, o'sha shunga kelyapti-da. O'zi saboq. Borganingizni Alloh o'zi shu xohlagani bekor bormadingiz o'zidan o'zi borib qoldim. Odamlar borolmaydi degan joyga o'zimdan o'zim borib qoldim. Akam aytdi, "Sen dedi, men biletni olib beraman, bu qilaman" dedi. Men shunday masjidga kelsam, menga qarab turdi bitta odam, "Davron ekan, sen siz dedi, mana bu yerga qo'l qo'yib keting, arizani o'zimiz yozib qo'yamiz" dedi. Siz borib dedi, "Ana ukol qildirib keling" dedi. Kassaga kirib pul to'lab keting dedi. Ya'ni med nimalardan o'tishingiz kerak, to'g'rimi? Sog'lig'ingizni bilasiz. Tibbiy tekshiruvlardan. Zayvlarni ham yozmadim, qo'l qo'yib chiqib ketdim. Keyin bankni oldiga kirib, qaysi bank ekan deb tursam, bitta odam chiqib keldi, "Bu yoqqa keling, keling" dedi. Olib kirib pul to'lab chiqib ketdim. Hammasiga yo'lingizni ochib qo'yibdi-da, Allohning o'zi. Doktorga borsam, doktor bitta kampir ekan. Maksim Gorki deb bir poliklinika bor ekan. Boisi ukolov dedi. Menga urmasangiz yaxshi bo'lardi desam, "Bo'ldi, spravka yozib berdi, ketaverdi." Shu bilan aeroportga chiqib uchib ketdim. Bekorga olib kelmandi bu savolni, chunki chindan ham o'sha ko'z yosh shashqator bo'lib oqqan bir holat.
mana shu ulardan biri. Bu holat bu masalan hozir uyda yoki ko'chada bo'lmaydi bu holatga tushib tusholmaysiz. Nima o'sha yoqda? Bizda hozir reklama bor, reklamadan so'ng albatta bitta sizdan jonli eshitamiz. Jonli nima bilan o'ynaymiz? Hatto xirgoya qilaylik bitta qo'shig'ingizni. Hech bo'lmaganda shunday bir jonli tarzda sizni eshitsak, keyin davom etamiz. Iloji bor-ku? Ne, iloji bor. Albatta, rahmat. Prosta rok muzikani bu maqom emas. O'zi bilasizmi, gaplashib qo'yganimizdan so'ng kecha bugun aytayotgandik, aytsak bo'lar ekan o'sha guruhingizdagilar bilan, o'sha yo'q, atab aytsangiz, bitta gitara. Nimadir, ha, gitarami. Bizda yo'q, ha. Hozir reklama bizda, bizni tinglashda davom eting, qadrli muxlislarimiz. Birozdan so'ng albatta afsonaviy Davron G'oyipovdan zo'r tarona bo'ladi, gitara bo'lmasa ham. Bosh yerdamiz qadrli muxlislar, Lingvilar Talk Show'si bu davom etmoqdamiz. Va bugun uzoq yillardan beri yuraklarimizdan joy egallagan haqiqiy san'atkor va ijod mahsullari bilan qanchadan qancha yuraklarga shodlik taqdim eta olgan Davron G'oyipov, yana bir bor xush kelibsiz. Mana shu yerda ura kerak edi rostda. Ura. Xursandmiz. Davron aka, bilasizmi, hozir bir narsani aytmoqchi edim. O'sha davrdagi o'sha sho'xligingiz hali ham sizda ufurib turibdi. Bu juda ham yaxshi bo'lsa kerak. Hazilkashlik. Ne, endi aytadiki, masalan, sho'xlik yumor deydimi? Masalan, hazil mutoyiba. Da, yumor orisida aytadiki, chustvo yumora у человека есть, есть, он хороший человек. Да, правильно. Уже tushunadigan odam kerak deb, masalan, yumorni tushunmaydigan odam bilan gaplashsang, juda g'alati bo'lib qolasan. To'g'ri. Angliz tilini o'qitardi Rustam aka degan odam bo'lardi. O'sha kishi umuman hech anekdot tushunmasdi. Anekdot aytib berasan, qarab o'tiradi. Xo'mrayib qarab turib. Qayerda kulish kerak edi deb-a? Yo'q, indamaydi. Ну и что? O'zimiz kulish uchun unga anekdot aytib berardik. O'zi shunaqa bo'ladi-yu, odamlarni o'sha e'tiborini tortmoqchi bo'lsangiz, yoqmoqchi bo'lsangiz, ayniqsa siz shuncha odamlarni orasida faoliyat yuritadigan insonsiz. Hazil mutoyibaga moyillik bo'lsa, juda ham qabul qilish juda ham yaxshi qabul qilishadi. Tushunish kerak. Mana masalan televizordan kino ko'rsam, komediya ko'raman. Hech qachon bu nimalar yoqtirmayman. Boyevik deydi, tragediya deydi. Ular men uchun juda ham og'irdi. Qarab o'tirib nastroyeniyam tushib ketadi. Bu o'zi problema tiqilyapti desang, bu yana bu kinoda o'zini problemasini ko'rsatadi kino. Shuning komediya ko'raman, muzikani ham sal sho'xroq bo'lsa, mana shunaqasini yoqtiraman. Endi muammo deyapsizu, kimdir muammolarni hal etilishi, ya'ni muammolarni unutishi uchun bittagina film yoki bittagina yoqimli qo'shiqni o'zi kifoya. Ana shu qo'shiqlarni sizdan tinglasak, chunki hozir kimdir balki muammosini hal qilib berarsiz, yechib berarsiz qo'shig'ingiz bilan. Ne, endi buni nima desam ekan, gitarasi ashula aytsam, masalan, bu bizda noto'g'ri, chunki esli va maqomchi bo'lganda, mana bu yerda bir marta shunaqa bo'lgan, Gulbahor Erkulova degan maqomchi, zo'r bir talantli qizimiz bor. Turkiyada Mustafa O'g'ir degan ashulachisi bor ular. Mustafa O'g'ir yosh bola, Tohir Sadiqovga o'xshaydigan bolada, ularni Tohir Sadiqov O'g'ir degan. Bir juda sho'x ham, hamma taniydigan, politseyskiylar ushlasa tanib qo'yib yuboradigan mana shunaqa bola edi. Bir kuni aytdim, men mehmon qilaman hammalaringiz dedi, katerda keldi. Endi yaxtada dedi. Bizni yaxta yo'ndirib olib kelib, u shturvalni ushlab Ibrohim Tatlisasi tashvilalarini aytib ketyapti. Bizada shuncha san'atkor o'tiribdi, jim o'tiribdi. Men aytdim, sizlar ham bir narsa aytinglar, bu qara, bu hamma odam pazor qilib tashladi, men aytdim. Ovozi zo'r. Ajda bemalol aytib ketyapti. Keyin Gulbahor aytdiki, Davron aka dedi, hozir men aytsam bu jim bo'ladi. Boshlang dedim. Bir boshladi Gulbahor, boshlagandan keyin turk qo'lini ko'tardi. Menga aytadi, yo'q, abi dedi, bu chox zo'r degani og'ir deganida, bu chox zo'r bu sharqi maqom dedi. Zo'r qiyin deganida o'ladi. Tanidi, maqom dedi. Maqom biz ayta olmaymiz dedi, Turkiyada maqom biza uchun juda og'ir. Bizda lekin qancha maqomchilarimiz bor, qarang.
bizani o'zi maqom o'zi bizani nima desam negiz muzikamiz negizi o'sha maqomni agar jazroku stilda qilsa zo'r chiqadi. Qilganmiz siz hech shunaqa? Man shuni endi manda manda man rok stilda lekin jaz rok stilda Sevara ishlaydi. O'zi maqomchida u ham lekin jaz rok stilda shuni aranjirovka qilsa muzika chiroyli eshitiladi. Masalan, o'shani ichida o'zi kolorit bilan jaz rok bor i hayolingga kelmaydi shu narsa o'zbek negizi o'zbekcha deb hayolingga kelmaydi. Mana shu siri bor. Shu sirni qilgan inson veliki bo'ladi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, Sevara o'sha bilan odamlarning yuragida yuradi. Chunki ham yaqin, ham zamonaviy. To'g'ri, to'g'ri. Kutadi degan? Shahlo ko'zli, oyizli janona, yuragimni o'ynatma xaryona, senga qalbim qildim men havola, o'ynab meni qilding sen ovora. Va yangi qo'shiqlari Sevasanmi deb nomlangan, birgalikda ishlab premyera qilamiz bugun. Sevasan. Sevasan. Endi mana hamma aytadi, rok, rok, rok deydi. И kerak emas degan uchun. И mana shu hozirgi ashullar rok bo'ladimi? Hozirgi ashullar rok, rok, rok. Bu og'ir rok emas, yengil rok bo'ladi. Sevasanmi? Yengil. Yengil rok stilida aytilgan, chunki og'ir rok bu hard rok deyiladi, hard rokni uni boshqacha qilib eshitish kerak. Buni ham endi boshqacha eshitamiz hozir. Muzdekkina suvlarni ichib, obi hayot bu yerda. Diqqat markazingizda O'zbekim taronasi radiosi va Alimovalar talk show'si azizlar. Biz hozir bir ajoyib taronani tingladik, maza qilib, hattoki naushniklarni yechishni ham istamadik. Lekin efirdan tashqarida yana ozgina suhbatlar quryapmiz, chunki Davron aka bilan bo'ladigan suhbat juda ham zavqli bo'lyapti, qiziqarli bo'lyapti. Hattoki bilasizmi, yonimizda o'tirgan odamni biz juda ham ko'ngli ham, o'zi ham juda ham yoshdek qabul qilyapmiz. Bugungi kundagi yoshlar kabi fikrlayaptilar va o'zi shunaqa emasmi? Shunaqa ko'zi? Shunaqa, mana shunaqa demoqchi edim hozirda. Xush kelibsiz yana bir bor. Rahmat. Hozir mana qo'shiqlar haqida gapirdingiz-ku, ba'zi bir qo'shiqlar bor, 5 daqiqaning ichida yaratib yuboraman deb. Ba'zi birlari esa masalan, Guli degan qo'shiqlarni aytib o'tdilar, 12 yil davomida yozilgan ekan. Xuddi Leonardo da Vinci Mona Lizani yillar davomida yozgan. Shuni temasi bor, masalan, shuni kupleti bor, pripevi bor, naqorat. Kupleti bor. Shuni kupleti bordi, pripevi yo'q edi. Kupletini aytib ko'rdim, yozdim ham. Boshqa xot qildim, menga yoqmadi. Tashlab oldim, otib qo'ydim. Shu bilan yana qaytib kelaman, yana chiqmaydi. Yana qaytib kelaman, yana chiqmaydi. Yo'q-da, tuka. I bir 12 yil o'tdi, Moskvada edim. Moskvada o'tirganda, studiya bor, Aziza Muhammedovani ishlagi rashullasi bor. Milliy moymaya, ulipka degan rashullasini yozgan bora bor, Alek degan. Shuni studiyasida yozib o'tirdim. O'sha pripevi birdan kelib qolsa bo'ladimi? Ko'zlarimni oqil qarosi sensan, Navoiy sevgan sen gulisan deb ishqing dardidan men kuyurib. O'shanda Alekni og'zi ochilib qoldi. Sen nima o'ynayapsan? Kutilmaganda kelib qoldi. Yo, garmoniya, ko'p garmoniyasi vaqti zo'rki dedi. Aytdim, to'xtab turib, nima shay dedi. Haligini yozib keyin birga yig'dimda shuni muzikam polni yozib chiqdim. Yozib chiqdik, shu bilan efirga o'sha odamlarga chiqib ketdi. Bashular ham juda ko'p odamga yoqadi. Biz bilamizki, Moskvada ham mana o'zingiz ham aytib o'tdingiz, o'sha yoshlik davringizda ham Moskvada juda ham katta-katta san'atkorlar bilan, katta kompozitorlar bilan bugungi kunda juda ham davrig'i zo'r bo'lgan kompozitorlar bilan ishlab kelgansiz va bugungi kungacha aloqani ushlab turasiz, to'g'rimi Davron aka? Ko'plari bilan ushlaymiz. Ko'plar telefonlar o'zgaradi, yo'q ketadi ko'plar. Internet bor, yaxshi ham chiqib qolishadi bu yoq bu yoqda. Ko'p narsa o'rgangansiz ham ulardan, to'g'rimi? Ular boshqa yo'nalish, ularniki Moskvada Rossiyaning yo'nalishi bor.
Bu Rossiyaning yo'nalishiga kirish juda qiyin. Ularning o'zining yo'nalishi bor, ularning diktovkasi bor. Masalan, u yerda Krutoy o'tiribdi, masalan, aynan ular nazorat qiladi demoqchimisiz? Ha, Igor Nikolayev bor. Ular nazoratdan tashqari ularning muzikasi. Asosan ularni yozgan musiqasi bilan chiqish kerak. Boshqa kira olmaydim, masalan, chetda. Bu yerda ham o'zining nimasi bor. Chinarli o'zini qonun qoidalari bor. Qoidasi bor, kirgizishi og'ir. Ashullangni sotib olish mumkin $100. O'zligi masalan shuni 10,000 sotishi mumkin. Ya'ni o'zlashtirib demoqchisiz, to'g'rimi? Yo, o'zlashtirib oladi. Menikida ketadi. Sotib olishar. Masalan, lepsam zo'r ashullachi, zo'r rokuy ashullachi, u ham ashullalarni sotib oladi. Bu yoqda yaxshi ashurlar eshitib qolsa sotib olib aytaveradi, sotib olib aytaveradi. Endi buni interpretatsiyasida juda boshqacha chiqadida. Masalan, ovozi boshqacha. Ha, unikida. Yo'li boshqacha. Bu ham rok, bu ham rok nimadir o'ynaydi. Davron aka, mana hayotda juda bir har xil holatlarni, har xil vaziyatlarni ko'rganiz. O'zi aytishadi-yu, ba'zi bir filmni tomosha qilishdan avval nomini qaraymiz-da. Nomi ko'p narsani aytib beradi bizga. Agarda sizni hayotingiz film tariqasida namoyon etilganda, unga qanday nom qo'ygan bo'lardingiz? Bilmadim, lekin uni nomi buni endi birdaniga aytish qiyin, chunki o'ylab ko'rish kerak edi. Ha, o'ylab. Ha, aytganda, ha, film ham suratga olsa bo'ladi, bo'ldi. Endi u yog'ini ham o'ylab ko'rish kerak. Yo'q, film olishga ko'p odamlar aytadi. Men birinchi kinoda tushdim. 90-yil Yevgeniy Yugay degan telefilmda ishlardi. O'sha aytdi, "Davo kino tushiramiz." Sen to'g'ringda kino tushiramiz. O'sha hozir 90-chi boshda shovshuvli odam edim-da, o'shanda kino tushiramiz, mayli kino tushiramiz. Aytdim, men kino aktyor emasman. Yo'q, muzikalni qilamiz, shu muzika aralashtiramiz dedi. Keyin ssenariyni Nizomiy Mahmudov deb Nizomiga yozib keldi, u indisk kino ssenariysi yozib keldi. Yo'q, indisk kino ssenariysi bo'lib qoldi. Aytdim, bu ssenariy g'alatiku desam, yo'qa aytdiki, pul yo'q dedi. Pulni yetganicha tushiramiz dedi, oson ssenariy. Unga ham katta mablag'. Ha, o'sha kinoni o'ynadik, o'sha yerda aka ukani o'ynadim, Hasan Husanni. Hasani mafiozlik bo'ladi, Husan nima muzikant bo'ladi, o'sha ikkalasi. Shuni o'ynadim, bu o'ynash juda qiyin bo'ldi men uchun. Masalan, muzikantni umuman o'ynolmadim. O'zim bunday olib qaraganda. Bunday olib qaraganda, chunki u muzikant boshqa muzikantda, ssenariy. Man emasman. Man emas. Boshqa muzikant. O'shandan keyin o'sha kinoni tushgandan keyin tugatib, zo'rg'a tugatib, qiynalib ketdim. Keyin men uchun qiyin, men studiya bo'lganda edi, muzika yozganda qiynalib ketmasdim. Hamma o'z ishini qilgani yaxshi ekan. O'z ishini qilgani yaxshi ekan dedim. Вообще bu menga to'g'ri kelmas ekan dedim. Shundan keyin tushmay ketdim. Lekin agar hozir olinadigan bo'lsa, bemalol 17 yoshlikni mana egallansam, bilga endi kelganingizda ham o'zingiz o'ynasangiz bo'ladi. Hozirgi paytda ham bemalol o'ynasangiz bo'ladi, o'shaning uchun. Endi kinoni tarixida unaqa narsalar ko'p, masalan, Elizabeth Taylorlar, masalan, 16 yoshli qizlarni nimalari bor, masalan, endi ular Grim boshqa o'ziga qarab endi chiqazgan qilsa bo'ladi bu ishni, endi kerakmi ekan u ish, chunki juda ham qiziqarli. Biz o'qib chiqqanimizda hozir bir soat ham yetmaydi, sizni hayotingizni o'rganib chiqdikda juda juda qiziqarli va bunaqa holatlarni boshdan o'tkazgan inson yana oyoqqa turdimi, demak yana ham kuch har gal aytadi-yu, yiqilganing muhim emas, qayta oyoqqa turganing muhim deb aytadi-yu. Har gal oyoqqa turish, har gal hozirgidek hayotni sevish, chunki sizni ko'zlaringizdan hayotga muhabbat ko'rinadi. Yo'q, o'sha shu noto'g'ri, men o'ylayman, yiqildi deyish yiqilish emas u. Yiqilsang ketding, o'lding deydi. Yiqilmaysan, u yiqilmasdan yurish o'sha eng nimasi, go'lnisi deb o'ylayman. Oyoqqa tura olish keyin, har qanaqa bo'ladi. Yo'q, yiqilsang u tura olmaysan hech qachon. Yiqilmasdan yurish. Yiqilmasdan yurib, aytaman, chorni palasa, belli palasa o'sha paytda kelib qoladi, o'sha bilan yana o'sha yurishda yurib ketaverish kerak. Yiqilgan odam o'ladi.
qilgan odam turmaydi, hech qachon olimdan turolmaydi. Davron aka yaqindagina bolalar shouga tushganimizda Davron G'oyibov sahnaga chiqqanda butun zal baqirib yubordi. Sizni yana qaytib qo'shiq eshitish, sizdan eshitishni istashdi. Endi men o'ylaymanki, nima desam ekan, Tohirni muxlislari baribir biladiki, bizni Tohir bilan nima dedi? Aloqadamiz. Aka uka masalan. Aka uka bo'lgan bilardi, masalan, bu avtomat bilan bular biladiki, meni ko'pincha Davron G'oyibdan ana dedi. Tohir Sodiqovning ustozi kelyapti. Ismini men bilmayman, lekin ustozi kelyapti. Shunaqa deb gapirishadi. Konsert berish niyatingiz yo'qmi, Davron aka? Konsert endi men o'ylaymanki, konsert bersa bo'ladi. Bo'ladi-da. Sog'inganlar ko'p deysiz. Ha, sog'inganlar ham bor, publika ham bor. Uni originalni yig'ish qiyin bo'lib qoldi bitta. Shuni ham so'ramoqchiydim. Originaldagi bolalar, yigitlar, yoki sozandalar bormi ular? Bittasi olamdan o'tib qoldi, eng keragi barabanchini barabanda o'ynaydigan, o'shaning uchun sal muammo bo'lib qoldi. O'sha endi uni o'rnini bosadigan barabanchi topsham qiyin bo'lib qoldi. Chunki u endi birga necha yil o'ynaganmiz, ular shu uyqudan tursa ham o'ynab ketadi. Osonroq edi konsert qo'yish masalan ular bilan. Men o'ylaymanki, endi shuni shogirdlaridan birontasini topsak albatta qo'yamiz konsertga. Juda ham yaxshi. Demak, yaqin orada konsertga tusharkansiz-da. Xudo xohlasa, topilsa albatta. Yana 2 yil qilamiz. Shu bilan 40 yil bo'ladi original. 40 yil. O'h. 40 yilda bitta inson katta bo'lib, bola chaqali nevarali bo'lyapti. Qanaqa zo'r. Shuncha vaqt ijodda bo'lish. Albatta, Davron aka, vaqtdan hattoki o'tib ketdik keyingi soatimizga, chunki siz bilan yana suhbat qurgimiz kelyapti. Bunaqa insonlar bilan qo'yib yuborgimiz kelmaydi, mana shu maza qilamiz. Kun davomida gaplashib o'tiramiz. Lekin vaqt chegaralangan. Bilasizmi, Tohir Sodiqov, ya'ni shogirdingiz kelganlarda siz haqingizda so'raganimizda ko'zlarida nur bilan juda ham yaxshi inson, chaqiringlar ustozim degan gaplarni aytganlardi. Va ulardan oldik telefon raqamlaringizni. Bugungi tashrifingiz uchun rahmat. Sizlar kim uchundir ibrat bo'ldingiz, o'sha hayot yo'llaringizni gapirib, hozir aytib o'tdingiz-ku, yiqilmasdan yana yiqilmasdan yurishni o'rganinglar degan gaplar sizlar uchun ibrat bo'ldi. Bugun sizni ovozingizni eshitib, bugun siz bilan bo'lgan suhbatimizni eshitib, qancha inson voz xursand bo'ldi, bilasizmi? Rahmat. Katta rahmat. Ijoddan aslo to'xtamang. Men doim aytaman, uzoqqa bormaylik, mana shu Rossiya estradasini oladigan bo'lsak, yoshi katta san'atkorlarimiz hali ham sahnada-da, haligi salovati. Baribir boshqacha yosh katta san'atkorlarimizdan. Mana shunaqa bo'lsin bizni san'atkorlarimiz. Mana sizlarni sahnada doim ko'raylik, har doim ijodingizni eshitaylik. Mana yangi qo'shiqlaringizni olib berdingiz, biz endi har kuni qo'yamiz bu qo'shiqlarni. Maza qildi. O'zi ungacha qo'yardik, borini qo'yardik-da. Bugun juda ham xursand bo'ldik, chindan ham Davron aka tashrif buyurganlardan o'zi aytishadi-yu, tabassum ham bir savob ekan-da. Siz esa har kuni, mana hozir o'zida qancha savobli bo'lib ketdi-da. Hozir o'zida tabassumingiz, umuman hayot davomida sizni kulib, jilmayib, yaqin insonlarga, atrofdagi odamlarga baxt ulashingiz bu juda ham chiroyli, bu juda ham zo'r va ana shu tabassumingiz har bir qo'shiqlaringizda bor. Shu kayfiyatingiz, shu mehringiz, muhabbatingiz, hayotga bo'lgan muhabbatingiz hamisha kuchayishini, hamisha cheksiz bo'lishini chin dildan tilab qolamiz. Rahmat tashrifingiz uchun. Men aytmoqchiman, radio eshituvchilarga, mana shu muxlislarga, sizlar mana shu nima deydi, efirda borasizlar, efirda borganda sizlarni ko'rmaydi odamlar. Kim ekan bular deb o'yladi masalan. Men aytamanki, juda chiroyli ikkita qiz o'tiribdi. Rahmat Davron aka. Mana shunaqangi hayotni yaxshi ko'rib yurishingiz, men hozir qancha narsa oldim. Rost ekanmi? Odam shunaqa bo'lishi kerak. Bugun sizdan biz juda ham ko'p narsa oldik. Doim shunaqa bo'lib salomat bo'linglar. Rahmat. Mana shunaqa gaplaringizlar bu Alimovalar tok shousi edi. Davron aka hali yana chaqiramiz. Qolgan savollarimiz juda ham ko'p, hali yana keladilar nasib bo'lsa. Hali ketgunlarcha qancha savollarimiz bor efirdan tashqari. Juda ham ko'p. Hali yana ancha-muncha kuch-quvvat olishimiz kerak. Alimovalar tok shousi edi azizlar, diqqat e'tiboringizda. Yana zavq, muhabbat olamida uchrashguncha salomat bo'ling.